Ana endi Oysha radhiyallohu anha onamizdan rivoyat qilinadi. Ana Aisha radhiyallohu anha qalat kana Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam yaqul siyamu yawmi arafata ka siyami alf yawmin. Sadaqa Rasul. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dedilarki, Arafa kunining ro'zasi ming kunning ro'zasi kabidir. Ming kunni endi yilga bo'lasiz. 365 kun bir yil bo'ladigan bo'lsa, hisoblang. Shu uchun men o'zimga ham hozir yozib qo'yganman, insonmiz, unutuvchimiz. Shu 9-chi Arafa kunini telefonimizni ana u kalendariga yozib qo'yaylik. Belgi qiladigan deb zametka desak tushunasizlar. Shu kuniga yozinglar, men bugun inshaalloh nafr roza tutaman. Qani edi, quvvat bo'lsa, sog'lom inson bo'lsa, 9 kunini tutsin nafl o'laroq, qazosi bo'lmasa. Lekin hech bo'lmaganda Arafa kunini rozasini tutishlikni o'zingizga qasd qilib qo'ying. Bu meni gapim emas. Bu meni va'dam emas. Balki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam nimani gapirsa, vahiyni gapirgan va haqni gapirgan Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytgan gaplariki, kimda-kim Arafa kuni roza tutadigan bo'lsa, bilsin, boshqa kunlardagi 1000 kunning rozasini savobini oladi deb hadislarda marhamat qildilar. Shuning uchun hayitdan bir kun oldin ro'zani inshaalloh harakatini qilamiz. Abu Qatada radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Siyamu yawmi Arafata inni ahtasibu ala Allohi an yukaffira as-sanata allati qablahu va as-sanata allati ba'dahu." Ana endi bu ikkinchi fazilati. Demak, Arafa kunning ro'zasining birinchi fazilati 1000 kundek roza tutganning savobini oladigan bo'lsak, ikkinchi bir fazilati Arafa kunning ro'zasi sababli Alloh taolo undan oldingi 1 yil va undan keyingi 1 yilni kafforatini qilishini umid qilaman dedilar. Azizlar, Ramazonda kelishuvdik, lekin Ramazon chiqdi, shaytonlar kishandan chiqdi, yana ma'siyatimiz bor, gunohlarimiz bor. Alloh asrasin, ba'zida kabiralar bo'lgan, ba'zida sag'iralar bo'lgan. Lekin Alloh taoloning mehribonligi shundaki, atigi bir kunlik ro'zamizni evaziga inshaalloh sag'ira bo'lgan bir yil muqaddam va bir yil keyinga bo'layotgan gunohlarimizni kechirilishligiga ana shu ro'zamizni sabab chiqilishini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qildilar. Faqat mana shu joyda bir masalani aytib ketishimiz kerak. Hojilarimiz Arafa kuni ro'za tutishmaydi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado kunida Arafotni Arafot tog'iga kelganlarida sahobalar sut berganlarida markablarining ustida o'sha sutni olib ichganlar. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam roza tutmaganlar. Demak, bu hadis hajga bormagan insonlarga bo'lgan nafr roza. Hojilarimiz esa bu kunda roza tutishmaydi.